Ondan tushgan 200dan 135, 130ga tushirdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mavjudsiz bo'lmisiz, salomatmisiz? Rahmat barajonim, rahmat. Qani qaysi mahalladan keldingiz? Men Paxtaqa Birdamlik mahalladan. Birdamlik mahallasi. Ha. Nima kasallik bezda qildi? Menda davna balandida. Davlina baland. Ha, Qaysi vrachimizga ko'rindingiz? Kelib terapevtmi, nevrologmi? nevrolog. Nevrolog. O'ktam Qulmanovga, ha? Ha. Men doktorim doim kelib turaman. Ha. Xudoga shukur, bu marta ham davnam tushirdi. Hozir davnam tushgan 200dan 135, 130ga tushirdi. 200 dan. 200 keldi. 200 davlinada Ha. kelgansiz. Klinikamiz sharoitlari qanday? Sharoitlar juda zo'r. Hammasi yaxshi. Qizlarimiz ham yaxshi qaraydi, o'zlari ham doktorlarimiz xabar olib, davlalarni tez-tez bilib turadi. Men shu yerga o'rganganman, mazam qochgandan kelaman. Ular tezlik bilan yordam beradi. Shunisini yaxshi ko'raman. Qolganlarga ham bemalol tavsiya qila olasiz. Tavsiya qilaman. Kim nima bo'lsa kelsin mani. Hamma sharoit, ayniqsa massajlari zo'r, bankalari zo'r. Xursandmisiz bandixonimizda shunday klinika borligidan? Xursand mana men uchun juda yaxshi bo'ldi. Boshqa joyga bormayman, shu yerga kelaman. O'zi 4 oy 5 oyda bir kelib davolanib ketyapman. Rahmat shunday joylar ochganlarim uchun, bolajonlarim. Rahmat.